Jon do'stim, san tanamdagi qonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa gar boshimda, yolg'iz qo'ymayman, har dam yonimdasan. Do'stim dedim, dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi qilsang shar yoki jalol. Qayda bo'lsang qo'ygin sog' omon. Mening do'stim, ey mening do'stim. Qo'rqma do'stim, molu dunyo kelar ketar. Alloh rozi bo'lsin har biri. Yolg'onchida hamma yaxshi. Bir-birimiz kameralamiz. Halol yurgan do'stlar niyatiga yetar. Mening do'stim, ey mening do'stim. Qorin tapar yo'g'im deb sinib ketsam, ko'nglingiz sog' yaxshilar. İçingizda so'raydi, yaxshilar, yaxshilar. Artistlar molla bolasini. Jo'ralar, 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 jo'ralar. Hasandan jamsam o'ynadi. Nomimni maqtashib ko'tarisharmay, g'alabam nishonlab chaladilar. Yaratsan yiqilsam tepkilashga shay. Yaxshilar, yaxshilar. Maqtovlar yog'dirar foydam tekkuncha. Boshimni ikaralar yerga tekkuncha. Oz emas, ko'p emas, ular bir qancha. Yaxshilar, yaxshilar. Jo'ralar, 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 yaxshilar. Yaxshilar, yaxshilar, yaxshilar. Yaxshilar. Ey, yaxshilar. Mashalloh, mashalloh. Ovozingizga ovoz qo'shilsin. Endi sho'xini, sho'xini xorazmliklar aytadi-da, ularniki hamma ish sho'x. Ularda o'ynab bo'lmaydi, sakrash kerak. Bizga mana shu. Choy kapta aka. O, mashalloh. Choy so'ramadi o kim yapar. Dilmurod qo'shiqni otasa basini his qilsin, men aytadi. Da basin. Shahrisabz. Qarsini o'zidan nishonga yaqin. Nishon desa Senga siz qarshi tomon. Dilmurod akam borib bo'lsa, mendan salom aytib senga siz qarshi tomon. Dilmurod akam borib yomon yomon. Sog' salomat bo'lsa omon. Bizdan salom aytib Ha? Yuribdi tinki tara Yerdan bitta ushlayman, suvga tushib ketasiz. 12 kilo ushladim.